Yangi O'zbekiston, yangi imkoniyatlar. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan ishlar, chora-tadbirlar, tadbirkorlar va xorijiy investorlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar xalqaro minbarlarda e'tirof etilmoqda. Bularning barchasi mamlakatimizning dunyodagi imidjini shakllantirishga xizmat qiladi. Yangi yil arafasida dunyoning birinchi raqamli yangiliklar kanali bo'lgan BBC'da Yangi O'zbekiston, yangi imkoniyatlar roligi namoyish etilmoqda. Mazkur rolikda Markaziy Osiyoning yuragida joylashgan O'zbekistonning tarixi, urf-odatlari va qadriyatlari aks ettirilgan. Bundan tashqari, ulkan salohiyati, betakror tabiati va mehnatkash xalqi bilan rivojlanayotgan yangi O'zbekiston borasida so'z yuritilgan. Braving the future with great promise, inimitable nature, and hard-working people. Sitting in the very heart of Central Asia, the new Uzbekistan, the new opportunities.